Узбекистан Республикасы президенті Шавкет Мирзиёев бүгін фармацевтика тармағын рывожландырыш хамда ахвалны дары восталары білян тамылаш борастагы ишлер тахлилі байгелдегі устувар вазифалар мухакемасыгі бағышланген йығылыш өткезді. Davlatimiz rahbari faoliyatining ilk kunlardan xalqimiz salomatligini mustahkamlash masalalariga jiddiy e'tibor qaratib kelmoqda. Mamlakatimiz hududlariga safarlar, aholi va tibbiyot xodimlari bilan muloqotlar asosida tizimni yaxshilashga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan prezidentimizning 2017-yil 7-noyabrdagi farmatsevtika tarmog'ini boshqarish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq Sog'liqni saqlash vazirligi huzurida farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tashkil etildi. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida dori vositalari va tibbiy buyumlarni ro'yxatdan o'tkazish muddati qisqartirildi. Mahalliy ishlab chiqaruvchilar xomashyo va texnologik uskunalarni import qilishda bojxona to'lovlardan ozod etildi. Bularning natijasida so'nggi 2 yilda 41 ta yangi farmatsevtika korxonasi tashkil etilib, jami korxonalar soni 191 taga yetdi. Joriy yilda ishlab chiqarish hajmi o'tgan yilga nisbatan 1,5 barobarga o'sdi. Farmatsevtikaga ixtisoslashgan 8 ta erkin iqtisodiy zonada qiymati 84 million dollarlik 18 ta yangi quvvat ishga tushirilib, 600 turdagi dori va 50 dan ortiq tibbiy buyumlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Lekin bu quvvatlar hali yetarli emas. Mahalliy farmatsevtika mahsulotlarining assortimenti ham tor. Shu bois ichki bozor ehtiyojlari to'liq qondirilmayapti va import qilishga to'g'ri kelyapti. Yurtimiz farmatsevtika bozori 1 milliard dollardan ziyod bo'lib, unda mahalliy ishlab chiqaruvchilar hissasi yuqori emas. Dori vositalari harakatining to'liq siklini kuzatish, markirovka tizimi joriy etilmagani oqibatida ularning sifati va narxini nazorat qilish qiyin kechmoqda. Jonajon vatanimiz tabiati, tog'u dashtlari dorivor o'simliklarga boy. Xalqimiz ulardan turli malhamlar tayyorlab, kasalliklarni davolashda foydalanib kelgan. Bugungi raqobat sharoitida ham aholi salomatligini muhofaza qilishning eng ishonchli va samarali yo'li bu yurtimizda yetishtirilgan tabiiy toza dorivor o'simliklar asosida yuqori sifatli mahsulotlar ishlab chiqarish ko'lamini kengaytirishdir. Davlatimiz rahbari yig'ilishda ana shu jihatlarga alohida e'tibor qaratib, aholi va sog'liqni saqlash muassasalarini arzon hamda sifatli dori vositalari, tibbiyot buyumlari va texnikalari bilan ta'minlash borasidagi ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Biz oxirgi 3 yilda farmatsevtika sohasini rivojlantirish bo'yicha ko'p qarorlar, tashkiliy tizimlar, choralarini ko'rishga harakat qildik. Albatta, o'zgarish bor, lekin hozirgi talabga mutlaqo javob bermaydisak, bu haqiqat. Hozir ikkita masalaga odamlarimizni talabi avvalambor sifat va narx. Ijtimoiy dori-darmonlar, onkologiya, ginekologiya 100% chetdan import bo'lib kelyapti. Bu kasalliklar odamlarimizni juda qiynab qo'ydi desak to'g'ri bo'ladi. Dori vositalarini ishlab chiqarish bo'yicha katta-katta kompaniyalarni olib kelib, qo'shma korxonalar qilmadik desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Eng og'ir sinovlardan o'tayapmiz. Sinov qaysi sinov? Xalqni sinovidan. Hamma soha bo'yicha. Qishloqda yashayotgan odamlarimiz, oddiy xalqimiz bozor iqtisodiyotiga, raqobatiga tayyormi degan savol tug'iladi. Oyligi shunga munosibmi degan savol tug'iladi. Lekin eng katta narsa nom bilan dori odamlarga suv bilan havoda kerak. Bir tahlil qilsak, 1 milliard dollarlik bozordan O'zbekistonda o'zida 200 million dollarlik 20%ini biz o'zimiz ishlab chiqaryapmiz. O'tgan 2 selektorda men katta masala qo'ydim. Meva sabzavotni 2,5 milliard eksportga qo'yish, lekin 1 milliard import bo'layotgan narsa bilan nimaga hech kim shug'ullanmaydi? Nimaga buni bir tizimi yo'q, tahlili yo'q, odamlar bilan muloqot qilayotgan tizimimiz yo'q. Odamlar nimadan rozi, nimadan norozi? 2 yilda sifat standartiga javob bermayotgan 150 milliard so'mlik dori vositalari olib kirish holatlari aniqlandi. Bizda laboratoriya standartlarimiz mavjud emas desak, bu adolatdan to'g'ri bo'ladi. Joylarda aptekalar tashkil qildik. U aptekalarni adolatli qilib ishlatish bo'yicha, odamlar rozi qilish bo'yicha, bozor iqtisodiyotini erga tatbiq qilish bo'yicha chora-tadbirlar ko'rishimiz kerak. Eng katta narsa dori vositalarining harakatini to'liq zanjirini kuzatish. Zanjir bo'lmagandan keyin mahsulot sifati va narxini nazorat qilib bo'lmaydi hech qachon. Hozir biz tahlil qilyapmiz 25-yilgacha 50% lokalizatsiya qilish. Bu oson ish emas, bu juda qiyin masala. Lekin buni qilish uchun biz o'zimiz tayyor bo'lishimiz kerak.
Yig'ilishda 2025-yilgacha ichki bozorda dori vositalari iste'mol hajmining kamida 50%ini mahalliylashtirish, jumladan o'zlashtirilgan dori nomlarini hozirgi 2,5 mingdan 4 mingtaga yetkazish uchun imkoniyatlar yetarli ekani ta'kidlandi. Farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi, investitsiyalar va tashqi savdo vazirligiga yangi turdagi mahsulotlar ro'yxatini shakllantirib, xorijdagi yirik farmatsevtika korxonalari bilan hamkorlikda istiqbolli loyihalarni ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Mutasaddilarga yaqin 5 yilda mahalliy original dori vositalari sonini kamida 100 taga yetkazish hamda sanoat usulida ishlab chiqarish shu maqsadda korxonalar va ilmiy tekshirish institutlari hamkorligida Qibray tumanida zamonaviy texnopark hamda Buyuk Britaniyaning nufuzli oliy ta'lim dargohi filialini tashkil qilish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Zamon talabiga mos kadrlar tayyorlash, yurtimiz farmatsevtlarini xorijda malaka oshirishini tashkil etish masalalariga ham e'tibor qaratildi. Moliya vazirligi hamda farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligiga dorilarni maxsus markirovkalash va harakatini nazorat qilish bo'yicha dasturiy ta'minot yaratib, 2020-yil yakuniga qadar amaliyotga joriy etish topshirildi. Bu kontrafakt dori vositalarini aylanishiga chek qo'yish va dorilarga bo'lgan real talabni onlayn ravishda kuzatib borish imkonini beradi. Yurtimizdagi tarmoq korxonalarida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiya etgan GMP standarti joriy qilinmoqda. Aholini sifatli mahsulotlar bilan ta'minlash maqsadida import qilinayotgan xorijiy dori vositalarini ro'yxatga olishda ham mazkur standartga muvofiqligini majburiy tekshirish tartibini o'rnatish bo'yicha tavsiyalar berildi. Yig'ilishda yana bir muhim masala sog'liqni saqlash muassasalarini arzon va sifatli dori vositalari bilan to'liq ta'minlash holati ko'rib chiqildi. Bu borada shaffoflik va oshkoralikni ta'minlash maqsadida endilikda davlat tibbiyot muassasalari uchun dorilar xaridi, ularni saqlash va yetkazib berish yangi tartibda amalga oshirilishi belgilandi. Ya'ni sog'liqni saqlash vazirligi markazlashgan xaridlar bo'yicha tenderlar tashkil etadi va xaridlarning shaffofligini ta'minlaydi. Tender g'oliblari dori vositalarini markazlashgan xarid qilish, saqlash va davlat tibbiyot muassasalariga yetkazib berish xizmatlarini amalga oshiradi. Bugungi majlis juda ham tanqidiy ruhda o'tdi. Muhtaram prezidentimiz aholimizni sifatli arzon dori-darmon bilan uzluksiz ta'minlash bo'yicha bir qator topshiriqlarni berdilar. Dori-darmon ta'minotini yaxshilash yo'nalishida mahalliy ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash, mana shu mahalliy xom ashyolardan dori vositalarini tayyorlash bo'yicha va ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan dorilarni O'zbekistonda arzon va sifatli ishlab chiqarish bo'yicha topshiriqlar berildi. Bundan tashqari O'zbekistonga kirib kelayotgan import qilinayotgan dori vositalarini sifatini ta'minlash nuqtai nazaridan sertifikatsiya, registratsiya, bizda ichki bozorda aylanayotgan dorilarni sifatini nazoratini o'rnatish bo'yicha alohida topshiriqlar berildi. Davolash profilaktika muassasalarimizdagi dori ta'minoti 2017-yilda 434 milliard bo'lgan bo'lsa, 2020-yilga tasdiqlangan byudjetimizda 1 trillion 500 milliard bo'ldi, ya'ni 3 barobarga oshyapti. Lekin shunga qaramasdan mana shu davolash profilaktika muassasalarimizda hali yetishmovchiliklar ko'p. Moliya vazirligi bilan birgalikda qaysi yo'nalishdagi dorilarni birinchi navbatda prioritet sifatida ko'rib chiqishligini topshiriq berildi. Dori vositalari bozorida korrupsiyani bartaraf etish, sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish, ijtimoiy dorixonalarni sifatli va arzon dori vositalari bilan uzluksiz ta'minlash yuzasidan topshiriqlar berildi. Ushbu yig'ilishda farmatsevtika tarmog'i rivojlantirish agentligiga bir nechta topshiriqlar berildi. Bulardan biri bu avvalambor O'zbekistonga kirib kelayotgan dorilarni sifat nazoratini yo'lga qo'yish. Bundan tashqari O'zbekistonga kirib kelayotgan va O'zbekiston ishlab chiqarilgan dorilarni narx nazoratini yo'lga qo'yish, ya'ni qimmat bo'lmaslik masalasi qo'yildi. Bundan tashqari O'zbekistonda hozirgi kunda ishlab chiqarilmayotgan dori mahsulotlarini investorlarni jalb qilgan holatda o'sha erkin iqtisodiy zonalarda onkologiya qarshi dorilarni va boshqa dorzab dorilarni ishlab chiqarishni tez orada yo'lga qo'yish masalasi ham gapirib o'tildi. Hozirgi kunda O'zbekistonda mahalliy ishlab chiqaruvchilar oddiy turdagi dorilarni ishlab chiqarmoqda. Prezidentimiz qo'yayotgan talablar bu zamonaviy dori vositalarini ishlab chiqarish. Albatta, bu maqsadga erishish uchun bir nechta ish amalga oshirish kerak. Bulardan biri bu Qibray tumanida o'sha farmatsevtik klaster tashkil qilish masalasi bo'lyapti. Ushbu farmatsevtik klasterda bir nechta yo'nalish belgilab berildi. Prezidentim были поставлены задачи развития дальнейшего фармотрасли. Yig'ilishda prezidentimiz tomonidan kelgusida farmatsevtika sohasini rivojlantirish va aholini sifatli
дору востелар блен, тамлеш бойче вазифелар белгилеп койылды. Узбекистанда дору востелар савдосы улгурчу ва чекене нархлар блен белгиленеді. Улгурчу нархлары востачларының сонудан қати назар 15%, чекене нархлары есе 20% етіп белгиленген. Лекен бүгінгі егілішті ахалеге сифатли дору востеларыны еткезіп беріш ва тамлеш үчін нархлардаги адолатны сақлаш хамда нарх сиясатыны барқаролаштырыш мақсадыды. Доруларның базави қиматыны белгилеш бойче жуда хам долзарф вазифалар ортага ташланды. Табиики, ирвожланган мамлекетлар, шуингдек, мустақил давлатлар ҳамдўстлиги мамлекетлари тажрибаси ўрганилди. 1-апрелга қадар хориҷий ишлаб чиқарувчилар томонидан дору воситалари нархларини рўйхатдан ўтказиш бўйича вақт берилади. Биринчи навбатда, албатта, дорига нархлар маҳаллий ишлаб чиқарувчилар томонидан декларатсия қилинади. Конечно, декларация цен будет проводиться отечественными производителями. Sohada olib borilayotgan islohotlar ahamiyatini ommaviy axborot vositalari orqali tushuntirish, xalqqa yetkazish muhimligi ta'kidlandi. Farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish bo'yicha 5 yillik konsepsiya ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilarning axboroti eshitilib, zarur chora-tadbirlar belgilandi.